Birinchi tur qandli diabetni oldini olish haqidagi ma'lumot. Hozirgi kungacha qilingan ilmiy izlanishlar natijasi shuni ko'rsatadiki, birinchi turdagi qandli diabet avtoimmun kasallik tufayli inson immuniteti aynan o'zini beta hujayralariga, aynan insulin chiqaruvchi hujayralariga hujum qilganligi tufayli u hujayralar jarohatlanib, insulin chiqishi nima qilinadi? Buziladi. Natijada bu holatni qanday qilib boshlanadi, nima tufayli boshlanadi va qanday qilib biz oldini olamiz, to'liqligicha hozircha ma'lumot yo'q. Hozirgi kunda tashxis qo'yilgan birinchi turdagi diabetlar uchun aynan qondagi qand miqdorini mo'tadil ushlash insulin orqali. Keyingisi sog'lom turmush tarzi, mashqlar qilish va to'g'ri ovqatlanish. Hozirgi kunda bu o'tkaziladigan amaliyot hali ommaviy taklif qilinmaydigan amaliyot. Bu aynan beta hujayralarini transplantatsiyasi, ya'ni oshqozon osti bezi hujayralarini ko'chirib o'tkazish amaliyoti. Sababi bu amaliyotni uzoq muddatli natijalari halicha o'zini nima qilmadi, isbotlagani yo'q. Ikkinchi tur qandli diabetni oldini olish. Birinchidan, sog'lom turmush tarziga rioya qilish. Ikkinchidan, HbA1c degan tekshiruv bor. Bu qonda o'rtacha qand miqdorini 3 oy davomidagi tekshiruvi. Ya'ni bitta qon analizida biz oxirgi 3 oy davomida o'rtacha qandingiz necha bo'lganini aniqlaymiz. Odatda buni normasi qanday bo'ladi? Sog'lom odamlarda 4% dan 5-6% gacha bo'ladi. Diabetdan oldingi holatda 5-7 dan 6-4 gacha bo'ladi. 6-5 va undan baland kishilarda nima bo'ladi? Qandli diabet deb tashxis qo'yiladi. Bu raqamlar qandli diabet allaqachon tashxis qo'yilgan kishilar uchun sal boshqacharoq ishlaydi. Buni albatta mutaxassisdan so'raysiz. Uchinchidan, mashq qiling va yaxshi ovqatlaning. Ya'ni to'g'ri ovqatlaning, sog'lom ovqatlaning. Keyin aynan oyoqni tekshirish, bu ko'proq qandli diabet tashxis qo'yilgan kishilarga to'g'ri keladi. Ya'ni oyoqni har xil jarohatlarni kechiktirmasdan nima qilish, vaqtida aniqlash va kerak bo'lsa vaqtida unga chora ko'rish. Gestatsion qandli diabetni, ya'ni homiladorlikdagi qandli diabetni nima qilish? Oldini olish. Birinchi navbatda jismoniy harakatlar. Tadqiqotlarni ko'rsatishi bo'yicha homiladorlikdan oldin va keyin jismonan faol bo'lish gestatsion diabetni 70% gacha xavfini nima qiladi? Kamaytiradi. Bundan kelib chiqqan holatda homilador bo'lmoqchi bo'lgan ayollarimizning jismoniy faolligi, u homilador bo'lishdan oldin ham, bo'lgandan keyin ham albatta ruxsat etilgan darajadagisi va homiladorlikdan keyingi davrda ham faol bo'lishi, qarang, 10 tadan 70 ta odamni bu kasallikdan himoya qilar ekan. Keyingisi parhez. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, aynan o'simlik to'qimasini kuniga 10 gramdan orttirib borish, ya'ni ko'p iste'mol qilish gestatsion diabetni nima qiladi? 26% ga kamaytiradi. Aynan o'simlik to'qimasiga mana rasmda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bizda pishevoy kletchatka yoki bizda ko'katlar, fruktalar, boyagi narsalar deb nomlaymiz, ya'ni o'simlik tarkibida o'simlik saqlovchi moddalar. Ko'pincha agar ahamiyat beradigan bo'lsangiz, barkni olib qaraganimizda barkning ichida nimalar bo'ladi? Tomirlari bo'ladi, tolalar. Aynan o'sha barkning ichidagi tomirlar, tolalar o'z salat bayi bo'ladimi yoki tokni bayi bo'ladimi? Aynan o'simlik kletchatkasidan tashkil topgan bo'ladi va u va o'sha turdagi mahsulotlarni ko'p iste'mol qilish albatta qandli diabetni 26% gacha nima qiladi? Xavfini kamaytiradi.